O'lsan kim yig'laydi? 35-bob. Yodingda tut. Anglash o'zgarishlar darakchisidir. Hayolingizga ham kelmagan kamchiliklarni bartaraf etib bo'lmaydi. Yomon odatdan qutulishning birinchi sharti uni anglab yetishdir. Siz aytaylik, o'z fe'l-atvoringizdagi nedir kursorini o'zgartirishni istayotganingizni anglab yetdingizmi? Demak, maqsadga erishishning yarim yo'lini bosib o'tdingiz. Meni yozuvchi sifatida tez-tez radio va televiziyaga taklif etib turishadi. Bunday dasturlarda endi ishtirok eta boshlaganimda o'zimni tabiiy tutyapman deb hisoblardim. Menga boshlovchilar bilan muloqot qilish, o'z mulohazalarim bilan o'rtoqlashish, efirga qo'ng'iroq qilganlar bilan kitoblarimni muhokama qilish juda yoqardi. Faqat bu ko'rsatuvlar va eshitirishlar yozuvini qaytadan ko'rayotganimda birdan hatto xayolimga ham kelmagan voqelikni anglab yetdim. Ma'lum bo'lyaptiki, men haddan tashqari tez gapirar ekanman. To'g'risini tan olganda, ba'zan shunaqa bidirlab ketardimki, men tomoshabinlar va tinglovchilarga yog'dirayotgan so'zlar oqimiga eng muhim fikr mulohazalarim cho'kib ketardi. Bu kamchilikni anglashim uni bartaraf etish yo'lida tashlangan ilk qadamim bo'ldi. Shundan keyin men o'zim yaxshi ko'rgan kitob do'koniga bordim va samarali muloqot mavzusida 5 ta kitob xarid qildim. Bundan tashqari, dunyodagi eng mashhur notiqlar chiqishlarining audio yozuvlarini buyurtma qildim. Shuningdek, ma'ruzachilar va notiqlarning milliy assotsiatsiyasiga a'zo bo'ldim. Nihoyat telefonimni olib, nazarimda men nimalarnidir o'rganishim mumkin bo'lgan bir necha jurnalistga qo'ng'iroq qildim va ularni birga ovqatlanishga taklif qildim. Ularning hammasi rozi bo'lishdi. Xullas, bir necha hafta ichida radio eshitirish va televizion ko'rsatuvlarda o'zimni yaxshiroq tutishni o'rgandim. Tinglovchi va tomoshabinlarga o'z mulohazalarimni ta'sirchanroq yetkaza boshladim. Shu bilan bir qatorda men agar inson o'z kamchiligini anglab, unga jiddiy e'tibor qaratsa, muammo yechimi o'z-o'zidan topilishiga amin bo'ldim. Misol uchun fikrlarimni yetkazib berish uchun sekinroq gapirishim lozimligini anglaganim zahoti gazetalardagi notiqlik san'ati bo'yicha seminarlar e'lonlarini belgilab bora boshladim. Bundan tashqari, kitob do'konlaridagi javonlarda menga zarur asarlar o'z-o'zidan ko'zimga tashlanib qolayotgandek edi. Yonimda esa bu borada menga ko'p narsalarni o'rgatishlari mumkin bo'lgan odamlar yig'ila boshlashdi. Shunday ekan, shu haftadayoq o'zingizning kamchilik qusurlaringiz haqida bir mulohaza yuritib ko'ring hamda ularni hayotingizni fayzli va go'zal etadigan fazilatlarga aylantiraman deya o'zingizga so'z bering.